Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу подписчиктер, урматтуу кыргыз элим. Мына бүгүн Базар Коргонго келдик. Базар Коргондо тоок базарда тооктарды тартабыз. Бааларын сурап билип кетебиз. Дакан 1300 дейт. Эжеке, индук канча деп атасыз? 3,5 миң. Ками канча? 3000, э? Ha, rahmat. Qaysi kanal? Tez satuv Jalolobod aka. Sizlardanmi aka? Qancha deb otasiz? 3000 deb otamiz. Kami bor. 3000 kami bor ekan do'stlar. Brat, g'ozlar sizdanmi? Bilmadinglar vaqtchasi qancha ekan? Ha shuni. So'rab, sekin so'rab, qancha ekan deb turib. Sekin topib qo'ying. Assalomu alaykum. Qanchadan bo'lyapti endi? 1,5 mingmi tovuq? Daka makki tovuq ekan. Qanchadan bu qora tovuqlar? 850 danmi? Qanchadan so'rashyapti? 700 dan so'rayapti. Qanchadan so'rayapsiz cho'joq xo'rozdan? Ayji, qanchadan bo'lib ketdi? Ayji. Ha, sizlardan emasmi? Shu qancha? 1000 so'm kami bor. Yaxshi, yaxshi, rahmat. Bo'ldi, eji, ko'rdim. Sizlarniki cho'ng ekanda, bunalar kichkinakay cho'joq ekan. Bular parod ekanda. Ne degan paroda bu? Brahma bu. Qanchadan so'rayapsizlar? 1800 so'mdan Brahmalar do'stlar. Kimdan ekan g'ozlar? Qancha so'rayapsiz? 1800 so'mdan. Bu ördek qanchadan ördek? Erkeklari, urg'ochilari. Ava. Suylagisi kelmaydi bu ayollar. Tovuqlar sizdan baba. Cho'joq xo'roz ekan-da. Qancha so'm? 600 so'm. Rahmat. Alaykum assalom. YouTube'ga tortasizmi? Ova. Qaysi kanaldan ko'rsak bo'ladimi o'sha yerda? Tez sotuv. Tez sotuv. Ova. Buzilgan ko'rmadim ha sendan. Ha? Buzilgan ko'rmadim men. Buzilgan. Yo'q, bugun keldim. Men Jaloloboddan tortaman aka o'zichi. Ko'rsa o'zim keldim bugun mana bozorga. Shu elderni so'ragandan aql keldik-da. O'sha joylarni ataga kelib so'radim o'sha. Shu Jaloloboddan keldim-da. Ha. O'shani so'rab atishmaymi? Do'stlar, g'ozlar 1,5 mingdan. 1,5 ming so'mdan. Şimdi g'ozlar ko'proq qolib turgan ekan. Bozor qo'rg'onda shunday bo'ladi ekan. Akalarim, ejalarim ko'rib olinglar. Bozor ayabay cho'ng bo'ladi ekan. Shu jo'ja 2,5 mi aka? 2,5. Putlari sol uzun ekan, yaxshi. 2,5 ming. Так, do'stlar, shu bilan videoni bitirdik. Video yoqqan bo'lsa, sizlar videoga like'dan bosib, kommentariyalarga yoqdi deb yozib qo'ysanglar, kanalni qo'llagan bo'lasizlar. Rahmat sizlarga, ko'rganingizga cho'ng rahmat. Qanchadan bo'lib ketdi aka bular? 4000 kami bormi? Cho'ng-cho'ng ekanda, yaxshi. Dehqonchilikmi? Xohlasalar nomeringni qoldirib ketaman. Keragi yo'qmi? Alıp satar ecelerimizi cüret. Hava şular tartib ketayın. Parıçka ekene bu. Parıçka. Qancha so'm bular? 1300 bermayapti. Bering. Erkagini mi? Ikkovini. Ha, ikkovi 1300 ga. 1,5. Ikkovini 1,5 deb otadi ekan, savdo bo'lib yotibdir do'stlar. Qancha deb otasizlar buni aka? 4000 kami bor. 4000 kami bor. Ana arzon berib qo'y. Sizlardan bu cho'jalar? 500 so'mdanmikan? Qimmat ekan, mayda o. Bu ne degan kaptar bular? Bakinskiymi? Yo'q, bular Bakinskiy o'xshamaydi-ku. Qancha so'mdan bular? Bilmayman. 150 so'mdan. Turbach qancha ekan turbach? 500. 500 so'm turbach. Buni ne degani mana jandak aka? Bilmayman, egasi keladi 500 so'mdan. 500 so'mdan. Братишка, kelib tur. Shunda ko'rdimda bor. Ya mo aniq urg'ochi kep. Ana молодец. Yutuqqa chiqar. Yutuqqa chiqib ketarding millat. Mo qora chubatilar qancha so'm? Qora chubatilar. Par 800 so'm. 800 so'm pari. O'shani so'radingiz, bo'ldi. Anjanskilar yo'qmi? Kuchlilar. Aka, mo tortib olmaymi? Ma chubati qancha so'm ekan? Chubati qancha so'm ekan? Kimdan u? 300 so'm ekan. 300 so'm. Var. Неудобный mana batmaydi. Aqchalari qanchadan ekan bu anjanskiy chubatiydi? 500 so'm. Mana duxchubesichi yaxshi ko'rinmaydi. 500 dan. Va qora dumdir qancha ekan bilmadinglar? Tez satuv. Inglizcha jazsam ham chiqadi. Tez satuv. Va yapon kimdan ekan? Alındimi? 2800. Arzon. Tortmayli shularni. Buni bilaylik. Ha. Marjan qancha so'm bu? 300 so'm yo'q. 300 so'm bo'ldi. Aka, kichkina jilib olasizmi? Mo, nerede turbach bor ekanda o'shalar. Ha. Bu yoq. Не to'g'ri o'chotda. Turbachlar qanchadan ekan? Boshlar 300 dan Mehmon bor ekan. Mo qora makkilar qancha so'm ekan? 150 mingga berasizmi? Yo'q, yo'q. Yo'q. Bo'ladigan 2000 ga beraman. Salom. Xo'rozda 2000 deb o'tadi. Aka, mo makkilarichi, makkilari qancha so'm? Ular cho'jalari 2000 deyapti, kami bor. 2000 so'm kami bor. O'zi aytib qo'ymabman. Bu ham sizdanmi? Ha, bu ham yo'q. Ona, sizdan emas. Shahzoda men Jesori bor. Ma tovuqlar sizdan? Ha. Makishlar. Bu ne degan paroda bu? Monalar ko'ha, monalar chorni prins, Chorni prins qo'roz qancha so'm bu aka? 4000 kami bor. 4 makishlar 3000 kami bor. 4000 kami bor, 3000 kami bor. Qanchadan g'ozlar aka? 2000 so'mdanmi? Yaxshi. No, erkak muskus qancha so'm ekan? Salmoq qancha chiqadi? Salmoq ko'raylik. Qancha chiqadi примерно? Bular jengil bo'ladi-ku. Bular jash o'xshaydi. Ma muskus xo'roz qancha ekan? 2000 so'm. Bu makkilarni qancha deb otasizlar? 2000 so'mdan. Şef, tartib qo'ying, 1,5 ga berib aytadi. Qoralar. 1,5 ga berib aytadi. Ova, 2000 deb aytadi, 1,5 ga berib aytadi. Bozor, ay chiqaramiz bu. Video yonma deydigan bo'lsa. YouTube'ga. Nima bo'ladi? Murod akamni ham tortib qo'ying mana. Bittasi nima intervyu berdi. Ha, televizorlar yonib ekan sizga savollar. Eko'ting qo'roza bular, a? Qanchadan deb atasiz? 1200 ming deb ataman. Так, buni 1200 so'm, bunisi 1000 so'm. Голландский порода, et bag'ida. Голландский порода, etga ekan. Bo'ldi aka. Yadiyan borchi. Bersiz. Bir qon qiziganda vaqt ko'rsin. Torting, 2,5 ming qildik, bermayapti. Tortdim. Korobkadagini? Sham. Narsa ekan. Oh, bu makkilarda aqchasi qancha ekan aka? 1000 so'mdan. Staloq. Buni tortib qo'ying. Buni xo'rozlar bu. Bunaka ko'rdingmi? Buni xo'rozlar. Bu ne degan xo'roz bu? Bu kilangir xo'roz, uni bolasi, buni makishi. Buni yo'q. Ne qilib? Qancha so'm deb atasiz bu? Bu 2,5 deb odam. 2,5. Endi so'ragan odam oladi-da. Bu piratmi deymi? Ya biz pirat siratini bilmaymiz. Biz doktorxonaning gulini yegan. Sotmadingizmi janob kishiga? Pirat ekanda. Bizniki только мне. Qaysi kanal? Test satuv. Ha? Test satuv. Test satuv? Ova. Ha, test satuv. Satuv bizniki sotganga только так. Ha, bo'ldi. Bunaka bu nesi? Xo'rozlar. Yo'q. Bo'ldi. Qancha so'm deb atadi bular? 800 so'm aka. 800 so'm? Ha. Ekovi? Birosi yaponskilar. Ma makki tovuqlarchi, cho'ja makki tovuqlar. Bular 800 so'mdan aka bular. 800 so'mdan. Tovuq bozor qimmat o'xshaydi-a? Ha. Nega unday qimmat? Jem qimmatmi? Yo'q, qimmatlab ketganda aka. Ma cho'ngdorichi, xo'rozi. Bu o'zi o'shanday 800 so'm. Bular o'rdaklar 500 dan qo'yamiz. 500 dan? Yaxshi. 1300 so'mdanmi shular? Ha. Ne degan xo'rozni? Voy. Ile o'zi jaydaribi? Jaydari akasi. Ana ma dakan bor ekan. Toza dakan bile chalish bu. Chalish ekan. Qancha so'm deb atasizlar buni? 1,5 ming so'm. 550 dan beraman. 550 dan berib o'tadi. Buralar? Beranda. Bering. Buni cho'ng tog'i, buni o'ta cho'ng emas-da bu. Paradoks kichkina ekan. Ber shuni. 1,5 ming bersin mayli, 1,5. Eko'ni qancha so'rab otasiz? 500 dan so'rab. 1000 so'mga. Bera 550 dan. 550 dan berib aytadi do'stlar. 1,5 ming bering mayli. Qimmat a? Qimmat. Qanaqa paroda bu? Shabo? Shamo. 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 Juvi 4000 mi buni? Qanchaga so'rashdi? 3000 ga so'rashibdir. Shuni tortib olmaymi? Qancha deb atadi buni? 8000 dollar. Sizdanmi? 8000 so'm. Urg'ochi va erkak urg'ochi ekan a? Ha, to'yit ishi. Nomeringizni qoldirib ketaymi? Sekinroq ayting. 551 менен 43 42 41. Достор, күчүк, алабай күчүк керек болсо, шу номерге кайрылсаңар, күчүк бар экен мына. Канча жашар бу ака? Экинчи тууш экен. Болду, рахмат. О, Жумаш кыламбы? Ака, булар канчадан? Хороз, хороз. 7000 хорозун ками бар экен. Маккилери канча ошондо? 2000 сомдон. Xo'rozlar aşağıda, eng yaxshilar. Aşağıda borib. Достор, dakandarga спрос көп болуп. Мына dakanдар силерге. Досум, канча сомдук dakan бу? 3 aka. 3000 сомбу? Мушташабы? Бир түлөктөн өтүп турабы? 2 түлөккө жакындап. Ошо 2 түлөккө жакындап калыптыр. Рахмат. Кандайсың? Так. Dakan cho'ja qancha so'm? 3000 so'm. 3000 so'm dakan cho'ja. Putlari uzun ekan, tikka. Makki qancha so'm ekan? 2,5 ming so'm. Tez sotuv aka bizniki. Shularni bir tortib olmaymi? Xo'roz qancha so'm ekan xo'roz? Ma makkilar sizlardanmi? Ova, makkilar 4'dan. 4000 so'mdan, biroq toza ekan makkilar. 5000. Анан айыр андай эмес, буер мындай эмес. Мен өзүмө ham жооп бербейм деп. Бетиңи тарттырып коеюнбу? Тартып берсин, мен мисалы такада бетимди эле болот. Qancha so'm ekan bu xo'roz? Bu 5000. 5000 so'm. Tik ekan a? Kami bor. Kami bor. Hocam, ota kelishdi da, demak. O'sha bilib qoldi da. Ova, bilib qoldi. Нормально turibdi. YouTube qancha bor, нормально. Ha, 5000 so'm. Kami bor banam buni? Kami bor. Yaxshi, yaxshi. Boy past ekan. Cho'ja qancha ekan cho'ja? Cho'ja 5000 kami bor. 5000 kami bor. Tez sotuv Jalolobodskiy kanal. Sizlardanmi cho'ja? Канча сом билбедиң мунун? 5. 5000 сом. Макисчи ака? Макс 1,5. Кел. Болду, хит болосуң ака. Тез сатуу деген. Англисче жазасың. Но баштасаңыз мен тартам. Аты ким буну? Аты братишка да? Братишка. Младший. Младший. Болду. Карма, карма, карма. Канча сом деп атат мунун? Канча? 10 000. Бир-эки тебиштирип койбойсуңарбы? Tepishtirib qo'yma, nimaga tushib qoldi? Yama katta ekan. Tuluk. Так, бул жерде гагашкалар сатып атыптыр мына. Канча сомдон гагашкалар? 600 сомдон. Урматтуу мекендештер,